to'qqizinchi iyul kuni sarayevaning markaziy ko'chasi o'n <imitation> minglab odam bilan to'ldi ko'chaning ikki chetiga tizilgan xalq uzundan uzun mashinalar karvoni ortilgan bir yuz o'ttiz olti dona tobut aniqrog'i ular ichiga qo'yilgan jasad qoldiqlarini so'nggi manzilga kuzatdilar ikkinchi jahon urushidan keyin yevropa boshdan kechirgan eng dahshatli qatlomning yaqindagina aniqlangan qurbonlari qoldiqlari bu genotsidga yigirma yil to'lishi arafasida tuproqqa berildi tobutlar karvoni bosniya prezidentligi binosi oldida to'plangan qurbonlarning yaqinlari ko'z yoshlari hamon qurib bitmagan motamsaro onalar tul qolgan ayollar opa va singillar qarshisida so'nggi vido uchun to'xtadi bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yilning o'n birinchi iyul kuni bosniya sharqidagi musulmonlar anklavi bo'lgan srebrenia shaharchasi serb qo'shinlari va desantchilari qo'liga o'tgach serb harbiylari sakkiz mingdan oshiq musulmon erkagi va o'g'il bolalarini ayovsiz qirg'in qildi bu jinoyat xalqaro mahkamalar tomonidan genotsid sifatida e'tirof etildi o'n birinchi iyul kuni bosniya gersegovina bu qirg'inning yigirma yilligini xotirlashga hozirlanayotgan ayni kunlarda ham ommaviy qabrlardan mazkur mudhish jinoyat qurbonlarining hali ham shaxsi aniqlanmagan tana qoldiqlari topilmoqda genotsiddan beri o'tgan yigirma yil ichida uch yuzdan oshiq joyda topilgan qabrlar xususan to'qson uchta ommaviy qabrdan qabrdanyet yettiming jasad topildi va qayta dafn etildi sakkizinchi iyul kuni minglab bosniyalik tuzladan сребрениaga yetuvchi yuz kilometrlik yo'l bo'ylab ommaviy qirg'in qurbonlari xotirasi uchun uch kunlik yurish boshladi ayni paytda сребреницa qirg'iniga yigirma yil to'lishi arafasida rossiya hukumati bu qatlomni genotsid deb e'tirof etish to'g'risida birlashgan millatlar tashkiloti xavfsizlik kengashiga kiritilgan rezolyutsiya loyihasiga veto qo'ydi bolqon urushida serbiya va bosniyalik serblarni dastaklab kelgan rossiya birlashgan millatlar tashkiloti xavfsizlik kengashiga britaniya hukumatı tomonidan kiritilgan rezolyutsiyani ixtilofli degan iddao bilan veto qildi